Qasringni obod qilib qabringni xarob etding. Obod maskandan xarob joyga ko'chib o'tishni yoqtirmaysan. Vaholanki bir kun qabringga qaytishingni aniq bilasan. Ey birodar, bu aqlsizlik emasmi? Allohga qasamki, rost so'zlading. Yana nasihat qil. Sen bilan menga Allohning kitobi kifoya qiladi. Uni lozim tut, unda xabar va ibratlar bor. Biron bir hojating bo'lsa ayt. Ha, 3 ta hojatim bor. Agar ularni ravo qilsang, tashakkur aytardim. Bemalol aytaver. Umrimni ziyoda qilsang. Qo'limdan kelmaydi. O'lim farishtasidan meni himoya qil. Bunga qodir emasman. Meni jannatga kiritib, do'zoxdan uzoqlashtir. Yo'q, axir unday qilolmayman. Unday bo'lsa bilib qo'y, sen qulsan, podshoh emas. Meni esa qullarga hojatim yo'q.